Assalomu alaykum, boshliq. Alaykum assalom, kelinglar. Ishimiz tugatib bo'ldi, pulimizni berasizmi? Ishlar tugadimi? Tugadi. Pullarni berish kerak. Ha. Bo'ldi. Rozi bo'linglar. Mana sizniki ham. E, boshliq, menga kam-ku. Nimaga? U bilan bir xil ishda kelsam, bir xil ish qilsam, nima kamim bor? Endi siz, o'g'lim, siz pishganingiz yo'q. Bittadan keyin pishibsiz, siz ham oyligingizni 200 ming qilib beraman-da. E, pishmaganimni isbotlab berasizmi? Bo'ldi, sizga isbot kerakmi? Isbot qilib beraman-da. Bo'pti, hozir bitta o'yin o'ynaymiz. Men aytgan so'zlarni ketma-ket qaytarsangiz, nima desam o'shani qaytarsangiz, adashmasangiz. Oyligingizni 200 ming qilib beraman, o'g'lim. Mabodo adashsangiz, 100 mingda qolasiz. Rozimisiz? Roziman. Tayyormisiz? Tayyorman. Mana u ayron, Mana bu ayron, mana u qurut. mana bu qurut. Qo'limda nechta qurut bor? 3 ta. Adashdingiz. Hozir men qachon adashdim? Siz qo'limda nechta qurut bor deyishingiz kerak edi. Mana shu yerda adashdingiz. Yo'q, yana bitta imkoniyat bering. Yana bitta imkoniyat beraman. Tayyormisiz? Tayyorman. Mana bu ayron, Mana bu ayron, mana bu qurut. mana bu qurut. Yana adashdingiz. Yana qayerda adashdim? Yana adashdingiz deyish kerak edi. Voy, oxirgi marta imkon bering. Yo'q, iloji yo'q. Yana bir marta imkoniyat bering, shu oxirgisi. Ya endi ham iloji yo'q endi. Iltimos endi bir marta. Ha, bo'pti, bir marta beramiz. Bo'ldi. Oxirgi savol. Bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q. Tayyormisiz? Tayyorman. Yutqizdingiz. E, haqiqatan oldim homligimni. Mana shunaqa tan oldirib qo'yamiz biz.